Qani nimaga so'kding? Bonamni tayasdan aytgan, bachi. Qani og'ing yomonligini qara. Ot. Hop, senga huquqdamiz atim. Beringda kirasan dan. Hop, qani aytchi. Ur. Nima qilasan? Ur. Ur. Qilyapti-da u ham. Qilyapti o'zidan mana hozir aytasan gaplar. Biroq hali TikTokga kirib olib haqorat qilgan yo'q qizingizga. Biroq ustidan kulgan yo'q, to'g'rimi? Kulmasdan tur, hammaga xudo bor. Xudoni tanib turib bu narsani qilish o'zini otur. Ro'zani kunda birozni dilini orchiz, ni to'g'risi. Mana siz ham so'kyapsiz yonda turib olib. U siz kap-katta onamiz tekki ayolsiz, to'g'ri. To'yib ketdi-da. Men ham gapiryapti-da. Men ham gapiryapti. Men ham birishga o'zi birozni haqqi yo'q. Mana qilib bo'lyapti mana qiz. Ha, qo'ldan chiqardi. Ha, degan mana chiqyapti. Ahay, ohay degan chiqyapti, yashnaqada. Men ham mashina bosiryapti. Xo'p, nimaga ma'lumot degan mana. Ohay degan chiqyapti. Ohay degan menga chiqib ketyapti. Shunga bob qilaman men. Menga shunaqa nima ayb xola? Endi meni tinch qo'yish kerak-da. Siz bizni tinch qo'yish kerak. Men unga pul berayotgan yo'q. Yo'q, siz bizni onamiz senga sizga chiqarib bering deyotgan yo'q. Men chiqyapti ayolsizda. Meni turib olibsiz. Ana, xola, necha kishi istirib olinglar, kelinglar. Yo'q, bizga kerak emas. O'zini hayotini qilib olmayman. Ha, nasihat qiling unda. Birovda haqorat qilyapti. Ey, qiz bolasan sen, haqorat qilma. Yuringlar. Yo'q. Ke, Sarobek, ishingizni qiling, bo'l. Yo'q. Kulkalar u joyda bolasini o'tirib qo'yardi. Biz gapirishamiz. Yo'q, gapirasan. Ikki og'iz gapimiz bor. Onamni ko'rib gapiraman. Haromi deyapti. Yo'q, to'xta, men ushlab turing. Yo'q, men o'zim gapiraman. Bet tasalim bor. Yo'q, ey, gapiraman. Sening chaqiring, chaqiring. Ikki og'iz gapiryapman. Chaqiring.